Biz do'konimizda toshlarni yana bir xil varianti. 7 ga 15, soni 100 talik. Pachka narxi donaga 15 000 so'm. Ko'proq olinsa, kamaytirib beramiz. Buni расцветка si qizil, оранжевый, elektr pushti, джинсовка rang, yashil, to'qroq pushti, оранжевый, бирюзовый, malina rang, салатовый, havorang, sarg'ich xameleon, бордовый, sariq, фисташка, osh to'q pushti, мокрый, mana chiroyli oq xameleon ham bor. Yangi chiqqan. Keyin oppog'i ham bor, однотонный, тёмный синий bor. Keyin ko'k xameleon, sariq xameleon. Rangi esimdan chiqib qoldi. Xullas, shu rang, bu ham chiroyli. Qanaqa rangligi esimdan chiqib qoldi. Xullas, novvot rangi bor, oq xameleon. Расцветка lari, xudo xohlasa, bor. Keyingi toshlarimiz ham bor pastda. Kecha kun tashlagan toshlarimiz расцветка lari bor.